Keldingmi? Ha, keldim. Tog'on yo'qmi, hech kim qaning. Krisada kecha rosa urdi meni. Man rost obrazga toyonmabdi-da, bugun toyontiraman. Bugun o'ldiraman. Jiyan. Muxlischi. Men seni bugun o'g'irlaganim odamga kech chiqaman. Yo'q, tog'am yomon, tog'amdan Qo'rqmayman qo'rqaman. tog'amdan. Tog'am kel. Ha, qocham. Ya, yur, yur tomondan. Onasini yurdi. Ular kuyunchi baribir yetib olaman. Sitora yeramisan? Sheydaman. Qayersan ko'ramisan-ku? Kiring. Svenina qayda? Teparoqqa, teparoqda. Teparoq, pastroq, pastroq. Tushadimmi? Kaltak Hozir kelaman, tog'a. Seni mashinaga olib chiqaymi, tog'a? Yo, mashinaga nima qilaman? Ko'taga bosar. Ichida joy bersa o'tirayman. Yo'q, endi yumshoqroq. Ya. Borar ham shuni. Hozir. Hasan kim aytgandim? Nima keldi? Yeling sevaman, tog'a. Men senga sevish ko'rsataman. Tog'a bo'lib qolsin. Hasanga kema degandam endi. Tog'a, meni kechiring. O'g'lim o'ylab o'ziga o'xshab soqdi. Nima bo'ldi? Qani ana ular? Tog'a, qani ana ular? Qani? Hozir ko'raman. Sen asalni qop-qog'i.